Moskva va Sankt-Peterburg shaharlaridagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agarda siz O'zbekistonga arzon va ishonchli yetib kelishni xohlasangiz, sizlarga UzAvtotrans o'z xizmatlarini taklif qiladi. Xizmatlar Moskva-Toshkent va Sankt-Peterburg-Toshkent yo'nalishlarida amalga oshiriladi. Xizmatlar arzon va qulay hamda 100% ishonchlidir. Batafsil ma'lumotlarni ekraningizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum do'stlar. Bugun men sizlarga Steve Jobs hayoti haqida aytib beraman. Qani ketdik. Steve Jobs 1955-yil 24-fevralda Kaliforniya shtatidagi Mountain View shaharchasida tug'ilgan. Uning yoshlik va o'smirlik yillari shu yerda o'tgan. Jobsning haqiqiy ota-onasi yosh talabalar bo'lgani va oila qurmagani uchun go'dakni bolalar uyiga berib yuborishadi. Keyinchalik uni Paul va Clara Jobslar bolalar uyidan olib, uni boqib olishadi. Bolaning asl otasi Abdul Fattoh Jon Jandali, siriyalik musulmon. Asl onasi Joanna Simpson esa amerikalik. Ular keyinchalik rasman nikohdan o'tib oila qurishadi va otasi Jandali siyosiy fanlar, onasi Simpson esa tilshunoslik sohasida faoliyat yuritadi. Mona Simpson ularning qizi va Steve Jobsning singlisi. Hozir Mona Simpson taniqli adiba. 1974-yil Steve Jobs maktab davrida tanishgan do'sti Steve Wozniak bilan uchrashib qoladi va unga birga biznes ochishni taklif qiladi. Steve Wozniak o'sha paytda HP kompaniyasida ishlardi. 1976-yil Volkswagen minibusini va Wozniakning programmalasa bo'ladigan kalkulyatorini sotib, ikki o'smir matplat yasashadi va uni Apple deb atashadi. Steve Jobs birinchilardan bo'lib, kompyuterlardan faqat olimlar va korxonalar emas, balki har qanday inson foydalansa bo'ladi degan fikrni olg'a surgan. 1977-yil ikki do'st Apple 2 kompyuterini yasashadi va unga klaviatura va sichqoncha qo'shishadi. O'sha yili Steve hamkorlardan mablag' to'playdi va Apple kompyuter kompaniyasiga asos soladi. Apple 2 juda muvaffaqiyatli mahsulot edi. 1982-yil Apple 1 yilda 1 milliard dollardan oshiq savdo qilgan tarixda birinchi kompyuter kompaniyasi bo'ldi. 1985-yil Steve Jobs ichki nizolar tufayli o'zi yaratgan kompaniyadan haydaladi. Jobs o'zi bilan 5 ishchisini olib, Next degan shirkatga asos soladi. 1986-yil Jobs Lucasfilm degan kompaniyaning kompyuter bo'limini sotib oladi va uni Pixar Animation Studios deb ataydi. Pixar kompyuter animatsiyasi sohasida eng ilg'or kompaniyaga aylanadi. Pixar 1995-yil o'yinchoqlar tarixi birinchi marta kompyuterda ishlangan filmni chiqaradi. 1996-yil Apple Nextni sotib oladi va Jobs Applening maslahatchisi qilib tayinlanadi. Keyinroq Jobs yana qaytadan Applening boshlig'i lavozimiga ko'tariladi va uning rahbarligi ostida kompaniya oyoqqa tura boshlaydi. 1998-yil Jobs ko'p hissa qo'shgan iMac degan bittagina qismdan iborat kompyuter sotuvga chiqariladi va Applening ishlari yurishib ketadi. 2001-yil Apple musiqa tinglash uchun mo'ljallangan iTunes programmasini chiqaradi. O'sha yili raqamli player iPod sotuvga chiqarildi. Bu mahsulot butun dunyo bo'yicha xaridorlarga manzur bo'ldi. Bu muvaffaqiyatdan keyin iTunes musiqa sotib olish sayti ochildi. 2003-yil aprelda ochilgan bu saytdan shu kungacha 10 milliarddan oshiq musiqalar ko'chirib olindi. 2007-yil ko'p funksiyali iPhone telefoni, 2010-yil bo'lsa iPad planshet kompyuteri sotuvga chiqarildi. Bu ikkala mahsulotning tayyorlanishini Jobs shaxsan o'zi kuzatib borgan. 2003-yil Steve Jobsning oshqozon osti bezida rak paydo bo'ladi. Davolanganidan keyin avvaliga o'zini ancha yaxshi his qiladi, lekin butunlay tuzalib ketmaydi. 2009-yil jigarni transplantatsiya qildiradi. Ammo sog'lig'i hech yaxshilanmagach, 2011-yil avgust oyida Applening bosh lavozimidan tushadi va boshqaruv komitetining yetakchisi qilib tayinlanadi. Steve Jobs 2011-yil 5-oktyabrda 56 yoshda undagi rakning jadallashishi tufayli nafasi to'xtab dunyodan ko'z yumadi.